Oradan roppa-rosa bir yil o'tib, yana eng ulkan archa poytaxtimizning qoq markazi Istiqlol ko'chasidan joy olmoqda. Aytish kerakki, archa va uning o'yinchoqlari yaxshi holatda ekani sababli joriy yilda davlat byudjeti hisobidan uni bezatish uchun ortiqcha mablag' sarflangani yo'q. O'tgan yilgi archa ekan deyishga shoshilmang. Farq katta. Bu yilgi archaning balandligi 36 metr. Bundan tashqari, uning bezagida yangicha yondashuvni ko'rish mumkin. Muxbirimiz Lobar Mirsoatova bu haqda batafsil ma'lumot beradi. Yangi yilni bir olam orzular bilan qarshilayotgan xalqimiz, ayniqsa farzandlarimiz quvonchida, baxtiyorligida mamlakatimizni, vatanimizni har tomonlama obod qilish hamda tinch va farovon yashaydigan hayot barpo etish yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar samarasi mujassam. Bayram arafasida poytaxtimiz bog' va xiyobonlari ham o'zgacha qiyofa kasb etmoqda. Buning uchun quruvchilar, chiroq ustalari, hatto alpinistlar ham mehnat qilib, shahrimiz ko'chalarini bezatishga bel bog'laganlar. Poytaxtimizning markaziy qismiga o'rnatilayotgan asos bayram archasining balandligini bilasizmi? Balandligi naqd 36 metr, aylanasi esa 12 metrni tashkil qiladi. Bu yilgi yasatilayotgan archamizni o'tgan yilga nisbatan juda boshqacha tarzda yasatilmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, 45 mingta o'yinchog'imiz bor. Hudud bo'yicha katta archani yon 4 ta burchagida 8 metrli archadan yasatilgan. Bu archamizni hozir rangli chiroqlar bilan bezatish ishlari olib borilmoqda. Bu yilgi 5 xil rangli chiroqlar bilan bezatish ishlari olib boriladi. Shuningdek, tashkilotchilar maydon atrofidagi binolarni ham bezatishga alohida e'tibor qaratishgan. O'tgan yillarga qaraganda bu yil Istiqlol ko'chasi ko'plab chiroqlar bilan yanada boyitiladi. Bayramona dekoratsiyalar ham tayyor bo'lish arafasida. Archan yonidan o'tib ketayotgandim, baland qurilibdi. Kechqurun chiroqlari bundan ham chiroyli bo'ladi. Xudo xolasa bitgandan keyin yana kelamiz bayramga. Archaning to'rt tomoni esa selfi ixlosmandlari uchun eng ma'qul joy bo'ladi. Darvoqa, ba'zi yurtdoshlarimiz bayram taraddudini halitdan telefonlari xotirasiga muhrlashni boshlashgan. Attraksionlar, savdo do'konlari esa o'z o'rnida qoladi. Bu yilgi yangi yil archamiz hududi bo'yicha ancha kengaygan. Bolalar uchun o'yingohlar hamda savdo shoxobchalari tashkil etiladi. Katta sahna qurilmoqda. Bu katta sahnada har kuni soat 11 dan boshlab kechqurungi 10 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida har xil tomoshalar hamda xonandalar tomonidan kuy qo'shiqlar ijro etiladi. Aytish kerakki, bundan tashqari poytaxtimizning 11 ta tuman hududidagi barcha bog' va xiyobonlar ham bayramona bezatilib, xalqimiz xizmatida bo'ladi. Lobar Mirsoatova, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.